Mani urushdan, so'kishdan gapir. Shunaqa narsa qilib. Garantiya kishilar bugun so'rovnoma. Assalomu alaykum, xormi. Garantiya kishilar bu. Man gapirtirma, iltimos. Mani urushdan, so'kishdan gapir. Shunaqa narsa qilib. Hayolimga halol pul topish kerak. Mehribon jamoa futbolbek. Faqat tikuv. Sizga ish keladi. Nima keladi? Yaxshi mahsulot, sifatli mahsulot. Okan xormi, charchamayapsizmi? Shu tikuvchilik. O'sish, rivojlanish. Manda ham shu o'sish, rivojlanish, yutuqlarga erishish. Sifat, Yanachi. aniqlik. Rahmat, qolganlar qani? To'la odam o'tiruvdi. Qayerga kirib ketishdi, mana bu yerga kirib olishdi hozir. Kiramiz biz baribir. Garan tekstil deganda xayolimga futbolkamiz keladi, Yanachi. maykamiz keladi. Qiziqroq narsa keyin. Qiziqroq yo'q. Nimadir oling kameraga. Uyalaman kameradan. Bitta qarangmi? Yo'q. Bular bizani sotuvchimiz bo'ladilar, bosh sotuvchimiz do'konda. Garan tekstil deganda xayolingizga birinchi nima narsa keladi? Sifat keladi.